Kim tong otganda "Radina billahi robban va bil islami dinan va bi Muhammadin rasulan" desa, Alloh taologa o'sha bandani rozi qilish vojib bo'ladi. Ko'ryapsizlarmi? Gapni qarang. Bir odam tong chog'ida, tong otishi bilan Allohni Rob deb rozi bo'ldik. Ha? Radina billahi robban va bil islami dinan. Islomni din deb rozi bo'ldik. Muhammadni rasul deb rozi bo'ldik, deb chin dildan aytyapti. Ya'ni Allohga iymon keltirganini, u zotni Rob, tarbiya kunanda zot ekanligi, yaratgan, o'stirgan va tutib turgan. Faqat yaratib qo'yib, tashlab qo'ygan emas. Odam shakliga keltirib, esli hushli qilib qo'yib, bor ketaver degan emas. Yana tutib turgan. Yo'qdan bor qilgan. Voyaga yetkazgan va har lahzasini tutib turgan Rob deb, ya'niki doim mani qamrab turibdi bu zot deb rozi bo'ldim, deyapti. Islomni din deb rozi bo'ldim. Ya'niki islomni hayot tarzi deb. Bu dunyodagi